Assalamu alaikum dostlar. Ushbu videoda adi ekspertda yutishning 3 ta usulini ko'rsatib beraman. Birinchi va eng asosiy usul bu adi ekspertda o'ynamaslik. Ushbu o'yinda hech qanday ro'yxatdan o'tmaslik. Mana shunda ko'p jihatdan g'olib bo'lasiz. Agarda mana shu maslahatga amal qilsangiz, u holda videoni shu yerda to'xtatib, chiqib ketishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Lekin ushbu o'yinda o'ynab, omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, bu holda videoning davomi aynan siz uchun. Bilamizki, ijtimoiy tarmoqlarda va internet saytlarida tez-tez AdiExpert reklama bannerlariga ko'zimiz tushadi. Masalan, Instagramda o'zbek so'mini yutib, juda ham xursand bo'layotgan yevropaliklarni ko'rishimiz mumkin. Xo'sh, nima uchun AdiExpertni reklama qiluvchilar bunchalik ko'payib ketdi? Sababi AdiExpert bilan hamkorlik dasturi mavjud bo'lib, siz ham ushbu hamkorlik dasturida ro'yxatdan o'tib, AdiExpertga yangi o'yinchilarni jalb qilsangiz, ushbu o'yinchilar yutqazgan pulining 25% sizning hisobingizga o'tkazib beriladi AdiExpert tarafidan. Masalan, sizning reklamangiz orqali ro'yxatdan o'tgan o'yinchi 100 ming so'm yutqazsa, ushbu pulning 75%, ya'ni 75 ming so'mini AdiExpert oladi. Qolgan 25 ming so'm esa sizning hisobingizga o'tkazib beriladi. Aytaylik, sizning reklamangiz orqali 40 kishi ro'yxatdan o'tib, umumiy hisobda 40 million so'm yutqazishdi. 40 million so'mning 25% 10 million so'm. Mana shu 10 million so'm sizning hisobingizga o'tkazib beriladi. Mana shuning uchun ham hozirgi kunda hamkorlik dasturida ro'yxatdan o'tib, har xil promokodlarni taklif qiluvchilar, reklama qiluvchilar juda ham ko'payib ketdi. Hamkorlik dasturida ro'yxatdan o'tish esa juda ham oson. Buning uchun adinxpartners.com saytiga kiramiz. Ushbu saytning pastki qismida hamkorlik shartlarini ko'rishimiz mumkin. Ushbu saytning yuqori o'ng qismidagi tugma orqali sayt tilini o'zbek tiliga o'zgartiramiz. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Bu yerda ro'yxatdan o'tish uchun login, parol, qo'shimcha ma'lumotlarga saytni kiritishimiz kerak. Sayt kategoriyasini tanlaymiz. Bu yerda sport prognozlari bo'lishi mumkin, sport yangiliklari, sport ko'rsatuvlari, kazino va hokazo yo'nalishlardagi sayt bo'lishi mumkin. Kontakt ma'lumotlariga ism, familiya, pochta manzilimizni kiritamiz. Telefon raqam kiritish kerak. O'zbekiston tanlaymiz. To'lov ma'lumotlariga tanlangan to'lov usuli, ya'ni hamkorlik dasturiga ko'ra ishlab topgan pulingizni qanday hisob raqamiga chiqarib olish kerakligini tanlaymiz. Bu yerda Kiwi Cash yo'q, WebMoney bo'lishi mumkin. Shundan keyin ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Endi barcha ma'lumotlarni bir chekkadan kiritib o'tamiz. Loginga sheriklikni kiritdim, parolni kiritdim, sayt ma'lumotlariga Odnoklassnik profilimdagi saytni kiritib o'tdim. Buning uchun Odnoklassnikka kiramiz va Odnoklassnikka kirib, asosiy bo'limga, ya'ni o'zimizning menyumizga kiramiz. Shu yerda yuqori qismidagi sayt kiritish bo'limidagi nima yozilgan bo'lsa, hammasini nusxalab olamizda ro'yxatdan o'tishdagi saytiga kiritib o'tamiz. Bundan tashqari Facebookdagi, Instagram, VKontakt yoki bo'lmasam shunga o'xshash ijtimoiy tarmoqlardagi profilingiz saytini kiritishingiz ham mumkin. Ism, familiya, email adresini kiritamiz, telefon raqam. O'yinchi akkauntini tanladim, ya'ni bu mening profilim ID'si, ya'ni hisob raqamim hisoblanadi. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Shunda bizda ro'yxatdan o'tganingiz uchun rahmat. Sizning arizangiz qabul qilindi va moderator ko'rib chiqilishi kutilmoqda. Siz 48 soat ichida elektron pochtangizga arizangiz holati haqida xabar olasiz degan ma'lumot paydo bo'ladi. 6 soatdan keyin elektron pochtamga mana bunday mazmundagi xabar keldi. Hurmatli hamkor, bizning hamkorlik dasturimizga qiziqqaningiz uchun rahmat. Sizning arizangiz muvaffaqiyatli ko'rib chiqildi va sizning veb saytingiz tizimga qo'shildi. Barcha reklamning materiallar va reklama kodlari o'z ichiga olgan holda sizning saytingiz yaratildi degan ma'lumot paydo bo'ladi. Siz shaxsiy kabinetingizga kirish uchun adinxpartners.com saytiga kirishingiz va bu yerga hamkorlik dasturidan ro'yxatdan o'tayotgan paytimizdagi login va parolimizni kiritamiz. Loginga sheriklik deb kiritgandim va parolni kiritamiz. Kirish tugmasini bosamiz. Shunda hamkorlik dasturiga ko'ra shaxsiy kabinetimizga kiramiz. Bu yerda o'ng taraf yuqori qismidagi menyuni ko'rib chiqamiz.
Bu yerda bosh sahifa, sayt qo'shish, komissiya tuzilishi, to'lov tarixi, akkaunt, kontaktlar, hamkorlik havolalari, promokodlar, reklamli materiallar va hisobotlarni ko'rishingiz mumkin. Sayt qo'shish tugmasini bosib ko'ramiz. Bu yerda veb-sayt qo'shishimiz mumkin. Ro'yxatdan o'tayotgan paytimizda Odnoklassnik profilimizni saytini kiritib o'tgandik. Bundan tashqari bu yerda yangitdan boshqa bir saytingiz paydo bo'ladigan bo'lsa, mana shularni qo'shib borishingiz mumkin. Masalan, Facebookdagi yoki VKontakt, Instagram va hokazolar. Promokod bo'limiga kirib ko'ramiz. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Ro'yxatdan o'tayotgan paytimizdagi Odnoklassnik profilimizni kiritgan edik. O'sha sayt paydo bo'lyapti. Pastroq qismida esa promokodni generatsiya qilish tugmasini ko'rishimiz mumkin. Mana shu tugmani bossak, promokodimiz paydo bo'ladi. O'ng qismida e'tibor bersangiz, tayyor promokod degan joyda ADX330575 degan promokodimiz tayyor bo'ladi. Mana shu promokod orqali yangi o'yinchilar ro'yxatdan o'tadigan bo'lsa, o'sha yangi o'yinchilar sizning hamkorlik dasturiga ko'ra sizning o'yinchilaringiz hisoblanadi va ularning yutqazgan pulining 25% sizning hisob raqamingizga o'tkazib beriladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'plab mana shunday promokodlarni reklama qiluvchilar hozirda ko'p. Reklamli materiallar, ya'ni havolalar bo'limiga kirib ko'ramiz. Bu yerda har xil ko'rinishdagi reklamli materiallarni ko'rishingiz mumkin. Ularni kopirovat qilib, xohlagan bir ijtimoiy tarmoqlarda joylashtirib borishingiz mumkin. Ular orqali ro'yxatdan o'tgan, shular orqali o'yinga kirib kelgan o'yinchilar sizning o'yinchilaringiz hisoblanadi. Hisobotlar bo'limida ko'rishingiz mumkin sizning reklamli materialingiz orqali nechtasi ro'yxatdan o'tgani va ularning hisobiga qanchalik mablag' ishlab topganingiz to'g'risidagi ma'lumotlar to'liq ko'rishingiz mumkin. Endi promokod orqali ro'yxatdan o'tishni ko'rsatib o'taman. AdminExpertga kirib registratsiyani tanlaymiz. Bu yerda to'liq ro'yxatdan o'tishni tanlaymiz, polnaya registratsiya. Bu yerga odatdagidek familiya, ism, mamlakat, tug'ilgan yil, telefon raqam, email adres, parollarni kiritib ko'rishingiz mumkin. Bu yerda promokod degan joyini, o'sha promokod degan joyga hamkorlik dasturida generatsiya qilgan mana shu promokodimizni nusxalab olamiz. Ya'ni ushbu promokodni promokod degan joyga kiritib ro'yxatdan o'tilsa, ushbu promokod orqali ro'yxatdan o'tgan o'yinchi sizning o'yinchingiz hisoblanadi. Shu o'rinda 3-chi usul haqida ham aytib o'tadigan bo'lsam, agarda bu usulda, ya'ni reklama qilish orqali boshqalarning yutqazgani hisobiga pul ishlash istagingiz bo'lmasa, bu holda shunchaki ikkita hisob raqami oching AdExpertda. Bittasida o'ynash uchun, ikkinchisida esa hamkorlik dasturidan ro'yxatdan o'tib qo'yasiz va promokod yaratib, ikkinchi hisob raqami orqali mana shu promokodni tergan holda ro'yxatdan o'tib qo'yasiz va ikkinchi hisob raqami orqali o'ynashingiz mumkin. Ikkinchi hisob raqami orqali o'ynab yutib ketadigan bo'lsangiz, unda juda ham yaxshi. Agarda yutqazadigan bo'lsangiz, u holda mana shu yutqazilgan pulingizni 25%ini birinchi hisob raqami, ya'ni hamkorlik dasturiga orqali ro'yxatdan o'tgan hisob raqamingiz orqali yutqazgan pulingizni 25%ini qaytarib olishingiz mumkin. Bu har holda barcha 100% pulingizni yutqazgandan ko'ra yaxshiroq. Mana shunday usulda o'ynashni maslahat bergan bo'lardim. Bundan tashqari, agarda e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'plab tashkilotlarda, masalan, 15-20 kishi ishlaydigan bo'lsa, mana shuni bir ikkitasi AdExpert o'ynayotgan bo'lsa, qolgan hamkasblari ham mana shu o'yinga asta-sekinlik bilan kirib kelishadi. Mana shunday holatda maslahat bergan bo'lardim. Promokod yaratib qo'yishingizni va qolgan yangidan o'yinga kirib kelmoqchi bo'lgan hamkasblaringiz sizning promokodingiz orqali ro'yxatdan o'tishini. Menda hozircha shular. E'tiboringiz uchun rahmat. Agarda video yoqqan bo'lsa, like bosing, yoqmagan bo'lsa, dislike bosing. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Hammaga rahmat.